Mamlakatimizda qayd etilgan o'rmon yong'inlarining 80%dan ortig'i ochiq olovdan foydalanish, sigareta qoldiqlarini belgilanmagan joyga tashlash natijasida yuzaga kelgan. Havo haroratining keskin qizib ketishi ham yong'inlarga sabab bo'lishi mumkin. Ob-havoning keskin isib ketishi natijasida suvi bor bu yerda o'rmon 100 gektardan oshuv yerlar dam oluvchilar ko'p kelishadi. Bu yerda har xil tamaki mahsulotlarini chakib, ovqat pishirib dam olishadi. Shuni ayrim fuqarolar tomonidan ochiq olovdan foydalanish o'zlarini bir noto'g'ri xatti-harakatlari oqibatida yong'inlar sodir bo'ladi. O'rmon yong'inlari katta maydonga tez tarqaladi. Xorazm viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari Xorazm davlat o'rmon xo'jaligi vakillari bilan hamkorlikda hududda maxsus taktik o'quv mashqi o'tkazishdi. Ahamiyatli jihati, tizim vakillari qayiqlardan foydalanib, voqea joyiga tez yetib kelishdi. Shartli yong'in bartaraf etildi. Yakunida bajarilgan ishlar yutuqlar muhokama qilinib, zarur tavsiyalar ishlab chiqildi.